بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس أولتنش درس ديجن هذه بو ديجن ها عرب تلدي إخل جنس بار برا مذكر يعني مرسكو رد إكينس مؤنث بو جنس كي رد ديمك هذا بو مذكر كي نسبتن إشلتامس هذه بو مؤنث كي نسبتن مؤنث كي نسبتن إشلتامس tushunarli yonimizda o'g'il bola turgan bo'lsa haza ibnun bu o'g'ildir o'g'il boladir o'g'ildir deymiz yonimizda qiz turgan bo'lsa hazihi bintun deymiz tushunarli mana haza ibnu hamidin va hazihi bintu yasirin bu homidning o'g'li bu homidning o'g'li va bu yosirning qizi mana ibn bu o'g'il bola bo'lgani uchun haza ishlatildi bintu bu qiz bola bo'lgani uchun hazihi ishlatildi ابن حامد جالس وبنت ياسر واقفة. حامدنين أغلى أتربت ياسرنين قزي إسا واقفة تربت. من هذه بو كم؟ هذه أخت المهندس بو مهندسنين أخت سينس. أهي أيضا مهندسة أحم مهندسة من؟ أيضا ديان حام ديان. لا هي طبيبة يوكو شفاكر. سيارة من هذه بو كمنين موشينس هذه سيارة المديري بو مديرنين موشينس ما هذه هذه مكواة بو نما بو داس بو دازمال ديمك سوال بيرشتن عالدن سوزغي قريبس او مؤنث مذكر ما اگر سوال بيرياتكن يعني مثلا دازمال سورماقچي بولسك ما هذهين اشلتمس agar kitobni ishlatmoqchi ya'ni kitobni so'ramoqchi bo'lsak man ma hazani ishlatamiz xo'p li man hazihi bu kimniki hazihi li xolidin bu xolidnik ad-darrajatu anatin hazihi bu anasning darrojasi ya'ni bu anasning velosipedimi la hazihi darrajatu ammarin yo'q bu ammorning velosipedi hazihi jadidatun bu yangidir va darrajatu anasin qadimatun anasning velosipedi esa eskidir hazihi sa'atu aliyin bu alining soat hiya jamilatun jiddan u juda ham jamilatun chiroylidir jiddan degani juda degani jiddan degani juda degani hazihi mil'aqatun va hazihi qidrun bu qoshiqdir va bu esa qozondir qozon ham muannasga kirib ketaveradi qozonni ham muannas deb aytaveramiz chunki ba'zi ismlar bor unda muannaslik alomati bo'lmaydi lekin muannas deb hukm qilinadi al mil'aqatu fil qidri qoshiq qozon ichida yoki tog'or ichida hazihi baqaratul fallahi bu dehqonning sigiri haza anfun va haza famun bu burundir va bu og'izdir anfun burun degani famun degani og'iz degani keyingisi hazihi uzunun va hazihi aynun bu quloqdir va bu ko'zdir xo'p uzunun muannas ism nega deyilsa insonning juft a'zolari muannas turiga kiradi deyishadi shunday qoida keladi shuning uchun muallif hazihini keltiryaptilar hazihi uzunun bu quloqdir va hazihi aynun bu ko'zdir va hazihi yadun va hazihi rijlun bu qo'ldir va bu oyoqdir mana rijlun insonda ikkita qo'li bor ya'ni rijlun ikkita oyog'i bor va ikkita qo'li bor yadun shuning uchun hazihini ishlatdilar iqro va kutub undan oldin tamarinu mashqlar iqro va kutub o'qigin va yozgin haza masjidun bu masjiddir va hazihi madrasatun va bu madrasadir man hazihi hazihi ukhtu abbasin bu kim bu abbosning sinis haza dikun va hazihi dajajatun bu xorozdir va bu tovuqdir haza ibnul mudiri va ha ya'ni haza ibnul ulimiz haza ibnul mudiri va hazihi bintul mudarrisi bu mudirning o'g'li va bu mudarrisning qizi hazihi ummu yasirin bu yosirning onasi ayna qidrul lahmi go'sht tog'ora qayerda hiya fi sallajati u muzlatgich ichida fidan keyingi kelayotgan ismni oxirini i qilib yuboramiz kasra qilib yuboramiz hop haza babun va hazihi nafizatun bu eshikdir va bu derazadir mana babun muzakkar bo'lgani uchun hazani keltirdik nafizatunda oxirida toi marbuta
muannaslik alomati bo'lgani uchun uning oldiga hazihini keltirdik bir-biriga mos bo'lmog'i uchun. Ana endi bu yerda muzlatgichning rasmini beribdilar. Shuning uchun hazihi sallajatun deymiz bu muzlatgich degani. Xo'p, tamarin mashqlar. Ma haza va ma hazihi. Bu nima va bu nima degani? Agar qalamni so'ramoqchi bo'lsak, ma hazani ishlatamiz. Agar qoshiqni mil'aqatun muannas ismini so'ramoqchi bo'lsak, ma hazihi deb so'raymiz. Xo'p, mashqni birga qilamiz. Birinchi o'rinda qalam turgan ekan, ma haza deymiz. Haza qalamun bu qalam. Ikkinchisida mil'aqatun qoshiq. Ma hazihi hazihi mil'aqatun bu nima bu qoshiq. Ma haza bu nima? Haza kitabun. Keyingisi ma haza bu nima? Haza qamisun bu ko'ylak. Ma haza haza baytun bu nima? Bu uy. Ma hazihi bu nima? Hazihi sa'atun. Pastda ma hazihi hazihi rijlun bu nima? Bu oyoq. Ma hazihi hazihi darrajatun. Bu nima? Bu velosiped. Ma hazihi bu nima? Hazihi sayyaratun bu mashina. Sayyaratun mashina yonida nafizatun deraza. Ma hazihi hazihi nafizatun. Pastda famun degan og'iz. Ma haza haza famun bu nima bu og'iz. Ma hazihi hazihi qidrun bu nima bu qozon. Ma hazihi hazihi rijlun bu nima bu qo'l. Yo'q. Rijlun oyoq. Yadun. Ma hazihi hazihi yadun bu nima bu qo'l. Ma haza haza anfun. Bu nima bu burundir. Anfun burun famun og'iz. Pastga tushamiz, ya'ni dazmolga. Ma hazihi hazihi dazmol mikvatun. Bu nima bu dazmoldir. Pastda ma haza haza miftahun. Bu nima bu kalit. Ma ana endi kursini o'qiylik. Ma haza haza kursiyun. Bu nima bu kursi. Hali deyni muzlatgich. Ma hazihi hazihi sallajatun. Bu nima bu muzlatgich. Ma haza haza masjidun. Bu nima bu masjid. Ma haza haza najmun. Bu nima bu yulduz. Hop. Iqra al-misala wa kawwin jumalan ala ghirarihi. Misollarni o'qigan va unga o'xshash jumlalarni tuzgin deyaptilar. Mana Muhammadun talibun. Muhammad talabadir. Aminatu talibatun. Amina talabadir. Oxiriga toy marbut kelsak bo'ldi, muannasga aylanadi qoladi. Agar toy marbuta qo'shmasak, u muzakkar bo'ladi. Xo'p. Hamidun tabibun, Hamid shifokordir. Fatimatu tabibatun. Muannasni tarjimasini aytmaymiz, vaqtdan yutishimiz uchun faqat muzakkarnikini aytib ketaman. Muannasnikini o'zimiz shundoq ham bilib olamiz. Xo'p, muslimun u muslim, musulmondir. Hiya muslimatun. Albabu mughlaqun, eshik yopiqdir. An-nafizatu mughlaqatun. Na an-nafizatu deraza degani. Al-mindilu dasturmoli. Al-mindilu wasiqun. Dasturmol kirdir. Al-yadu wasiqatun. Al-yadu qul. Ash-shayu harrun. Choy harrun issiqdir. Al-qahwatu qahwa. Qahwa degan harratun bo'ladi. Al-masjidu ba'idun. Ba'idun uzoq degan. Al-madrasatu ba'idatun bo'ladi. At-talibu maridun. Talaba kasaldir. Maridun kasal. At-talibatu maridatun. Al-hisanu sari'un. Al-hisanu degani ot. Sari'un tez. As-sayyaratu mashina. As-sayyaratu sari'atun. Al-qamaru jamilun. Oy chiroylidir. Ash-shamsu jamilatun. Ash-shams degani quyosh degani. Al-abu jalisun. Al-abu jalisun. Ota o'tiribdi. Al-ummu waqifatun. Ona esa turibdi. Yo'q, bu yerda jalisatunni ishlatib toy marbuta qilamiz. Sahihil jumalal adiyata. Quyida kelgan jumlalarni to'g'rilab ber bizga deyaptilar. Haqibatu man haza. Bu kimning chamadoni? Haqibatu bu muannas ism. Nega unda oxirida toy marbutasi bor? Demak, biz hazani emas, hazihini keltiramiz. Haqibatu man hazihi. Bu kimning chamadoni? Ikkinchisi al-ghurfatu maftuhun. Xona ochiqdir. Xato. Chunki al-ghurfatuda toy marbuta bor, maftuhatun qilib bunga ham toy marbutani keltirishimiz kerak. Shunda al-ghurfatu maftuhatun bo'ladi. Xona ochiqdir. Haza sayyaratu tabibi. Bu shifokorning mashinasi. Demak, hazihini keltiramiz.
هذه سيارة الطبيب بولد. هذه مفتاح السيارة بو ماشينين كلت. مفتاح بو مذكر. شنو يجون بس هذا نكلت رمزه. هذا مفتاح السيارة ديمس. بو ماشينين كلت بولد. أين السيارة؟ هو في الشارع. ماشين قيّر ده هو كوچده. هو بو مذكر. ودي يعني فقط مذكر نسبة اشتتامس. السيارة مؤنث بولغان چون اونگه هي ني كلدرامس. هي في الشارع او كوچده. انا شوند توغرو بولد. اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات. أقين و سوزدارين آخر لاري حركات لارن قويب يازجن ديابتلر. البت يازش كريك. لغات لارن يازش كريك. خر بيت يازجن ده يانيج ترجمة سنة هم البت يازش كريك. أنا شوند إلم سنجد و زيهنج ورنشد. ها هذا لي محمد وذلك لي حامد. بو محمد نيك وأنا بو حامد نيك. ذلك بأزقه دلالة غلادة اسم إشارة. لمن هذه بو كم نك. هذه لياسرين بو ياسر ياسر نك. الحمد لله. الحمد لله. الحمد حمد لله الله أجندر الله نكدر. الحمد يعني برج مخطولر الله نكدر. لله المشرق والمغرب. مشرق هم مغرب هم لله الله نكدر. الكلمات الجديدة يعني سوزدر. المكواتو دزمال. الدراجاتو ويرسبيت. الملعقاتو قاشق. القدرو قزان. البقراتو سجر. الفلاحو دخان. الأنفو برون. الفمو أغس. الأذنو قلق. اليدو قل. الرجلو أيق. الشايو چاي. الأمو أنا. الثلاجاتو مزدكش. القهوة قهوة. سريع تس. النافذة درزة جدا جددين. والله أعلم بالصواب.